Yo, hammaga assalomu alaykum bolalar. Bugun biza 1115, ya'ni 145 ming so'mlik nima qildik? Donat qildik buldropga. Endi bundan qancha chiqaramiz? Sizlar bilan video davomida ko'rib chiqamiz. Hani bo'lmasa qaysidan boshlasam bo'ladi? Birinchisiga mana unga kirib ko'ray-da men hozir. Qani Megalodon? Megalodon ochko bergan. Internetimiz har doimgidek 0. 1800 ochko bergan. Bu mingtalikni bitta bosaman. Mingtalik bosildim. Bosilibdi. 250 talikdan ikkita bosaman. 3ta bossam. Bosilmayapti. Bosilyaptimi? Hammasidan bosib chiqib yubordim. Ko'y, bosilyapti mana. Ochko ayryapti. Ha, bosilib bosilib tashlagin, ey. Tezroq. Keyitlarga o'taylik. Bu nimaligini ama bilmayman, to'g'risi. Nimaligini bilmayman. 592-o'rinda ekanmi? 592 nimadir beramiz? 559 ming Lamborghini. Keyslarga o'tamiz. O'tgan videomizda mana bu keys yorib yuborgan akula o'tsa. Endi boshqa keyslarga o'tib ko'ramiz pastroqdan. Qaysiga kirsam bo'ladi? Bunga kiraychi, zonga 2000 yo'q, qani bittali ochib ko'ramiz birinchi. Gulishiterdan o'tib ketdi, 235 dan, nechtadan o'tib ketdi, 31 ta berdi. 10 tali ochmaymiz, bitta tez ochish qilamiz, chiqamiz. 14 ta chiqamiz. O'tgan video kommentariyasida standovka oching deyishibdi. Bo'lmasa standovka ochib ko'ramizda. Standoff, standoff. Standoffda standoff shundan ochaychi. 5 talik. O'chmayapti hamma narsalarni. Nima bu? Pichoq, qo'lqop, yana pichoq. Avem. Standoffda ham Avem bor ekan. O, mana ko'rishinglar mumkin. Bitta ham ko'rinmayapti lekin. 275 ta. Oma yaxshi. 275 ta bo'lsa, skin sotiladi. Internet borku, вообще o'lik, o'lik, o'lik. O'likdan ham o'likda. Nimaga bunaqa bilmayman lekin. 700 nima bo'lyapti balansga? Cho'ta bo'ldi, bile. Qani bosaychi. 808 ta bo'lib qoldim balans. 1200 ta yaxshi. Yana 5 talik. Standoff cho'ta yaxshi beryapti. Bermayapti bas. Desam, mana beryapti deyishim gapimni ustiga bitta yedirib qo'ydi. Bitta 10 talik ochamiz. Keyin chiqamiz bundan. Voy, qo'lqop. Cho'tki 1200 talik. 1400 ta. Yaxshi. Уже balans 2000 ta. Bundan bitta yengil chiqamizda, pastidagi superisiga kiramiz. Bittali ochamiz. Bersa yana ochamiz, bo'lmasa chiqib ketamiz deydi. Sniper. Qani. Nechta bu? Bilmadim nechtalik. 65 ta. O, qo'ldan kelgancha yomon yedirdi. Qani 1800 dan 1200 ta. Bittali ochamiz. Nima berar ekan u? Uch berdi. Ikkita 1800. Yaxshi, 600 foyda, 2400. Sizlar bolalar shu kommentariyaga birorta IDlarni yozib qo'ysa, sizlarga 600 tashlab berishga harakat 698 ta bemalol tashlab berishga yetarkan bu coinim. Kuchli IDlarni shu yerga bitta yozib, sira chiqarib beraman, PUBG qilib mana. Xullas, obuna bo'lib qo'yib, kommentariy yozib qo'ysanglar, tamom. Endi bunga kirib ko'raylikchi, sal qimmatroq ekan, bittali ochamiz 400 taga. Hamma o gap yo'q. Chichib yubordi. Beshiklardan o'tib 5 tali ochayim bir. Davay. Yo risk, yo rich bo'lamiz, yo bich bo'lamiz deydi. O, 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 1900 ta berdi baribir. Qo'l nechi edi? Qaysi bir mana uni berdi. Desam, yo'q, buni bermadi. Buni berdimi, yo'q, buni berdimi? Farqi yo'q, xullas. Bundan ham chiqamiz, cho'ta yedirib yuboradi. Ana kichkinalardan ochaylik, 10 talikdan. 115 tagi. Oddiy oddiylardan otib. 86 normalniy yedirdi, gap yo'q. Cho'ta standoff ham uncha emas. Somsadan ham bitta 10 talik otaman, keyin PUBGga qaytamiz. Nimaga desanglar, PUBG'miz o'zimizni PUBG legenda deydi-yu. Voy, mifik berdimi? Qanaqa mifik bu? 188 ta. Mana uni berdimi deyman-da. PUBGga o'tamiz. Qani bu o'lpasini ancha qilib qo'ydimmikin buni yo? 5 ta qilib qo'yibman. Ochamiz buni. Yutuqni olish. Nima bu yutuq? Yutuqni oldikmi? Oldik shekilli. O, mana 0 ta qilib berdi. Mana shu mifический narsalardan tushib bersin. O, o'tmay qoldi. Lekin atak 65 deydi. 0 taga. Buni ham oldik. Bo'ldi. PUBG'imizga o'tamiz o'zimizni. PUBG. Mana shu oxiridagi keysni ochaman hozir. Qanaqa bo'lsa ham. Oxiridagi keys 14 ta havomi nima? Mana shuni ochaman. Nechta? Bitta bittali otaman, keyin bitta 10 tali otaman, chiqib turib haligi akula 30 ga kiraman. Davay. Men boshni berib yuborsam lekin. O'rtacha bosh 1 tiyinga qimmat bosh berdi. Bitta chiqib turib o'zimizni mana tali bosamiz. Shunda normal beryapti, shunda. Bilmadim, boshqalar uncha ko'p ochmadim-u, mana shunda normal beruvdi. Hozir chiqib yuboryapti. 300tacha ming berdi. 600 ga 900 qo'shiladi. 300 bo'ladi. Endi bermasa mujiklar. Umidlar berib yuboray biror marta. Keyin videoda mana buni beruvdi, lekin mana mashinani berib yuboryo. PUBG legenda deb chiqaylik biz ham. Chichib yubordi-yu, chichib. 902 ta. Mingtaga yetmay qoldi, 5 tali ochamiz. Qo'ldan kelgancha yediryapti. 200 ta ham zarar. Yana 5 tali otamiz. Yexi, o, yaxshi, 1200. 1400. Ikkitalidan bitta bunday qilamiz. 63 bo'ladi, yana bitta bunday qilamiz. 78 bo'ladi, yana bitta bunday qilib turib 300 nechta dram bo'ldi? Ko'rmay qoldim. Yana bitta bosamiz. 69 ta. Nechta bu? 989 ta ekan. Bundan chiqib turib men o'yinni ham bitta o'ynab ko'raman. Shundan bir 50 ta, 59 1. 59 1. 59 1. Ye, bosil. Sorry bro deyapti. O, taslim bo'lmang. To, taslim bo'lmang deyapti. Taslim bo'lmaymiz biz albatta. 100 tadan ochaman. T t t t qilamiz. Shu qaranglar, hozir yediradi. Gapimga javob mana shu uchovini. Chunki oldindan bilaman-ku bolalar. Ko'ryapsizlar. Qarab turinglar, sizlarga taktikani iti 250 ta bitta bosasizlar. Taktika, galaktika deysizlar buni ko'rib. T t t. Internet slaviligigami yedirib yuboryaptimi bu? Nima qilyapti? Ushbu bo'limni allaqachon ochib bo'lgansiz. Ochilmadi-yu bu. Shunday qilasizlar, turistdan bitta olasizlar. Ush balanslaring. Nechta bo'ladi? 1000 ta bo'ladimi? T t t nechta bo'ladi bu? Turistdan olishni bo'lsa-chi. Ya onalarini emsin. Internetga gap yo'q lekin. 600 ta bo'ldi, qo'shilmadimi? Ha, 1055 ta bo'ldi. 1055 tadan hozir men 3 chiqarib qo'yadi. Qani 100 100 100 shaxsiy kabinet chiqarib olish 100 980 ta. 980 chiqarib qo'yaman. Ye. Cho'ta xato adashyapti PUBG. Yo, internetim slaviligigami bu buldirib chichib yuboryapti. Davay endi bilaman 660 yuz chiqarib qo'yaman. Bizda 20 55 70 ta qoladi. 75 ta ekan. 75 tani men bu o'yin bilan sizlardan 5 ta 5 ta qilib bosib tugatamiz. Davay, davay. 5 ta. O'yinni boshlash. Davay, bilet. Qani, mam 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 bosamiz. Mana bosilishini qaranglar. Bilet. Taslim bo'lmang, taslim bo'lmaymiz albatta. Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu. Bu qayerdan bosilib ketdi bu? Yep, bunisi ham bosilib ketdi, X bosgandim. Bu, bu. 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 Bo'ldi, xo'p, to'g'ri. Voy, mana bu yo'qoladimi? O'rta. Mana bu past ikkitani bosaman. O'rta bosilib olsin, ey. Bosil bu o'rta, keyin bu buni bosaman. Buni o'rta bosilibdi. Qochamiz. Bunisi bosaman. Buni bosaman. Bizda уже nechta bo'ldi? Davay bosil, billet. Internet pastligi shu yediraveradi, ishlamay qoladi, yedirib tashlaydi. Katakni ochib bo'lmayapti. Katagingga seni bag bo'lib qoldimi? Nima bo'ldi u? Bo'ldi, biladi. O'yinni boshlash. Och biladi tez-tezda. Och hammasini. Qarab turib, mana shu to'xtatib turib bitta yedirib qo'yadi-da. Bu ko'tmi bu yo? Bunday aylanasiga ochavermaymanmi? Молодец, zo'r yediryapti. Gap yo'q, gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Давай o'rta. Bayt, bayt. I bayt bilan bayt. Voy, billa, bu internet slaviy qildi. Internetlaring slaviy bo'lsa bunga kirib o'tirmanglar. Qaranglar, bosyapman, bosilmay turib, bittadan keyin bosilmagan joylar yana bosib, tars etib yedirib qo'yapti bu. Qaranglar, shu bo'linma allaqachon bosib bo'lingan. Yedirib qo'yapti. Так что internetlaring zo'r bo'lishi kerak yo Wi-Fi'laringda kirishlaring kerak. Qaranglar, sekin bosilyapti, вообще sekin bosilyapti. Mana bosilmayapti ham, endi bosildi. Mayt bosilmadimi? Bosil endi. İşte 19ta. O'rtani bitta bosaman. I tepadan ikkita. İşte 37ta. Yana bitta mana buni bitta bosaman. I 48ta. 48ta to'xtay, bitta olaman-da 48dan. 78dan mana shuni 98ta qilib qo'yadi. Keyin sizlarga 60 UC tashlab beraman kimgadir. Qaysidir omadli bolaga. Prost internetimiz chichivormasa bo'ldi. Hammaga UC bemalol yetadi mana. Chichivoryapti o'zi. Qaranglar, sizlarga hozir taktika qilaman. 20 dan bitta bosasizlar. Bitta bosib turib, mayt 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 bitta bosasizlar, yediysiz. Yediradi, biladi. Bittalik bosinglar, qaranglar, yedirmaydi. Bir 20 ta 30 ta joyda ochib yuboraman, yedirmaydi. Bu ko'troq bu o'zi. Bayt qachon bosganman-ku bayt. Endi bila bosilib ketdimi yana? 47 ta. 17 ta qilib turib bitta bosamiz. Mayt mayt mayt. Maytda tepa tepa yeb ikkalasini ham tepasida ekanmi biladi. 30 tani 10 ta bilan bosamiz 3 ta. Shut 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 shut. Mayt mayt mayt. Yetib qani ochish kerak edi. 31 dan bitta olib turib nechta? 52 ta. Yana bosamiz. Maytda maytda bitta bosaman. Nechta? 47 ta. Bitta bosaman. 89 ta. 10 ta olish kerak ekanda yana. 10 ta. O, gap yo'q. Endi 20 ta olish kerak bo'lib qoldi. Baytda bosadi, pasiydi-yu. Keyin yebat. Davay, davay, davay. Bosaveramiz shu taktika bilan. Bosil. 31 ta bitta olamiz. Nechta bo'ladi? 59 tami? 90 ta. 9 ta olaylik yana. Yo, 8 ta ekan. Mana shu 3 tani bosaman. Nari tomondan. 98 ta yetib bormayapti, nima biladi? Nima bo'lyapti? Buldirov pastmisan shunchalik? O'ta past ekansan, bu drop. Shitdan ham bermasangmi? 22 bitta o'tdi. Bitta bitta. Davay. 38 ta bo'lsa, o, mana shu bilan yetib oladi. Как раз 98 ta qolyapti bolalar sizlarga. Bugungi videomizda ham endi ja normalniy bazu o'rtacha. O'rtacha UC chiqardik. O, mana UC ham kelibdi, buni olamiz. Tak, endi sizlarga qanaqa UC tashlab beraman desam, kommentariy ham yozmagan ekansizlar. Bilmadim sizlarga qanaqa UC tashlayman-ku. Mana shu videoda kommentariyasiga yozib qo'yinglar IDlaringni, keyin nima qilib qo'ysanglar, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar. PUBGga o'tamiz, UC deb tashlab olamiz o'zimizga. Midaspy.com. Mana shu meni IDim bemalol druzya tashlab qo'yaverasizlar. Easy, easy bas. Hozir 660 UCmi? 660 UC chiqaryapman. 60 UC sizlarga qoldi. Shunaqa qilib videomiz tugaydi. Отправить. Ham tushdi. Bolalar, bu videoga like bosib, kommentariyaga omad deb IDlaringni yozib qo'ysanglar, 98 ta otib qoldi. Shu kommentariyalar ichidan bittasini aniqlab, bir kishiga 60 UC tashlab beraman. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.